وانا نحكي كان اللي كان جاب شيء كان دي يورو وانا نحكي كان اللي شاف كان كده بالظبط بتاعي على الكونسرت شفت كنت قصدي بقى كان طول ورا كان دي اللي بتوضع يعني من الكونسرت اها طول تقص حراره مسكه وانا اقول معقول نصور اليوم مع نانشو لا مصفر كنت بتنسي مع نانشو ما هي تقول بيتش بيكون كده تعم لا انا ناس انا ناس اتنين مبارفوني انا طبعا مدنين كم شنو قلب وانا كاني ما هو شكرا مخاطة ما قل الشوارت دي ما هو شاها يا عالية اه هم جاي قال يا لبيك يا مدى انا لكي جوي لشتاك وش مهم بالي بيك سيدي بيك تعني اشتاقونا لي يؤدي السيان دي بيك انا فعلا ما قبالا شو يتعيش شو ميت صوتوار دي یچ آمده.
Poco singularism, diciamo è anche... Una cosa che te la luce una cosa. Una cosa che te la luce, c'è un ciò che te che le ha fatto con noi. Ma non faccio mai. Da. Ma non faccio mai, c'è chi le sono mai, ma c'è chi ci manca tutto un scherzo che non ha più una rosa goma, ma la rosa goma che hanno in giù più una che ti scara molto, che sono mi guardi, poi da decidiamo, non avrà mai che ti parli. Ma non ho cosa, c'è mia mamma che non è un buon insegnante, c'è mia cosa che la resa molto sbagliata, ma non ha un buon domande con me. E chi ti ha sbagliato con un occhio più full, non ho detto niente. Non è così, ho fatto un po' di chi ana kızla mana kuyovla hammasi nevaralarim bor o'zim uyda birga yashashga qoldishman endi o'sha aytaman yuborganmasa katta farzandimda eslasam o'sha onam bilan bu munosabatini eslardim o'zimni onam bilan e hozir o'zi qizim bilan endi bu mana yana qizi bor mana misol yaqni misol anaqa misol sizga karma temasiga aniq qanday qilib yecha olasiz oldingi hayotga ishonmasangiz oldin tug'ilganingizga ishonmasangiz qanday yechasiz bu savolni taqdir ekan xudo shunaqa yaratgan ekan deb yuribdi mana shunaqa deymizda biz o'zbekchasiga taqdir ekan deb peshonamga shu yozilgan ekanda deymizda karma parmoq hammasini bobomizga ketaveramiz anglamaymiz bular aytdilarki men qo'shilmayman bu narsaga bir marta tug'ilaman bir marta o'laman dedilar mana bir marta tirilamizku qiyomat savol javoblar kishi bir marta yashab bitta ruhi bittayu bizaendi shunaqa tushungan yo bizaniki ikkitada sizlarniki bitta bizaniki ikkitaendi eshityapsizda to'g'ri chunki bizada bu ma'lumotlar endi chiqib keldi hozir 4-smireniyaga o'tgandan beri endi ochiqcha berish boshlandi tezroq kengroq hamma joyda mana shu savollar ko'tarilib yechilishi kerak vaqti boshlandi chunki уже ilm измереniyasi oshib ketdi bilimlar rosa ko'payib ketdi endi bularni yechmasligimiz iloji yo'q endi bularni izini kovlab turib ustalariga murojaat qilmasak biza juda ongsiz qolib ketgan hisoblanamiz murojaat qilsak yecha olamiz shuni aytdim xuddi shunday sizni hayotingizda aniq tiniq misollar bor oldingi hayot mavzusi bo'yicha ajdodlar mavzusi bo'yicha aniq tiniq misollar bor bularni siz qanday qilib yechasiz karma bilan ishlamasangiz karmani borligiga qo'shilmasangiz qanday kechasiz demak davomiga boramizda taqdir desak osongina yopib qo'yamiz faqat anglamay yopib qo'yamiz mana shu bilan kechib boramizda endi так qanday qilib karmani korreksiya qilsa bo'ladi keldik shu joyga olasizmi chunki kerak mavzuda boshlanibdi men o'quvchilarimga xalaqit bermasangiz yaxshiroq yo'q qo'yaman ketaman ustun ustunim bilan ko'tarib olsadim qilib karmoni korreksiya qilinadi boshlaing
televiziyaga chiqsa rejissyor bo'ldi bo'ldi to'xtang demaydi, kesib tashlaydi. Qanday qilib karma korreksiya qilinadi? O'zingiz uchun yozib oling. Birinchi korreksiya qilish usulingiz, ya'ni yechish usulingiz karmik vaziyatni, bu uni qabul qilish. Qabul qilish. Ya'ni qanday bo'lsa shunday degicha. Men shuni tushunib yetdim, shu qanday bo'lsa shunday. Qanday bo'lsa shunday degicha qabul qilaman deysiz. Sabr. Например, siz oilali ayolsiz. Boshqa bir insonni yaxshi ko'rib qoldingiz. Voy, mumkin emas yaxshi ko'rishim desangiz, bu chuqurlashsa chuqurlashadiki, yechilmaydi, yopilmaydi, tugallanmaydi. Yoki turmush o'rtog'ingiz, eringiz boshqa bir ayolni yaxshi ko'rib qoldi. Nimaga yaxshi ko'rsa, men turibman-ku, bolalaringni olasizman-ku. Nimaga meni qadrim yo'q bo'lsa qarchalik? Kirib ketdingizmi vaziyatni ichiga? Yonib ketdingizmi? Umuman hal bo'lmaydi bu savol. Tugallanmaydi ham bu savol. Boricha qabul qilish. Birinchi yo'li boricha qabul. Hal davom bor. Boricha qabul qilish. Nimaga mumkin bo'lmasa bunga boshqa bir ayolni yaxshi ko'rish. Yoki sizga nega mumkin bo'lmasin boshqa bir erkakni yaxshi ko'rish. Vaziyatni boricha qabul qiling. Ham shunaqa bo'lish kerak ekan. Lekin davom bor. Все, mas chiqdi. Ya'ni eringiz qanday bo'lsa, xuddi shundayligicha qabul qila olasizmi? Qabul qiling. Boshqa bir ayolni yaxshi ko'rgan holatda qabul qila olasizmi? Qabul qiling. Qabul qila olmaysizmi siz? Yo'q, men boshqa bir ayolni yaxshi ko'rgan erkak bilan yashamayman desangiz, mumkin ham. Lekin u buni to'xtatish kerakligini bildirmaydi. Ya'ni boshqa bir ayolni yaxshi ko'rishini to'xtatishi kerakligini bildirmaydi. Ketish yoki qolish sizning xulosangiz. Lekin u to'xtatishga majbur degan emas. Lekin siz qabul qila olsangiz, qabul qilib qoling. Yoki qabul qila olmasangiz, men buni qabul qila olmadim deng-ku. Mayli, u yaxshi ko'rishi mumkin. Lekin men qabul qila olmadim-da deb keting. Ya'ni vaziyat mana shunaqa yechiladi. Xuddi shunday ayolga nisbatan erkak. U majbur emas. Ayoli boshqa bir erkakni yaxshi ko'rib qolsa, u bilan yashashga ham, yoki urib-urib odam qilishga ham majbur emas. Yoki unaqa yechim berilmaydi. Bunda vaziyat yechilmaydi. Yo, muomala qilib, tushuntirilib, er xotin bir-biri bilan gaplashib olib, savolni yechib oladi. Nima uchun bu vaziyat yaraldi? Nima yetmadi, nima ko'p bo'ldi, nima kam bo'ldi, hammasi o'tirib hal qilinadi yoki yo'q, men bu narsani ko'tara olmayman, stop. Lekin janjal to'polonga kirib ketildimi, demak umuman qabul qilinmadi vaziyat deganini bildiradi. Vaziyat urush to'polonga o'tib ketildimi, demak qabul qilinmadi. İkinci yolumuz, demek birincisi kabul kılış, ikincisi. Karma meditasyası orkali kontraktını bekar kılış.
ya'ni kontraktni bekor qilish kanalda berganmiz-ku, praktikasi bor-ku. Xuddi shu praktikani ajdodlaringiz o'rganganda ham yopasiz, o'zingiz o'rganganingizda ham yopasiz. Meditatsiyasi bor. Kontraktni bekor qilish meditatsiyasi o'tilgan. Ya'ni bekor qilasiz, chunki siz bu bitimni tanlab tug'ilgansiz. Aynan farzandlar bilan kelisha olmaslik programmasini sizni ruhingiz tanlagan. Chunki buni onasi ham yopolmagan edi. Va siz yopishingiz uchun shu programmani tanlab tug'ildingiz. Endi bekor qilasiz. Meni nimanidir anglashim uchun, tushunishim uchun, xulosa qilishim uchun endi meni farzandlarim tomonidan murosasizlik kelib chiqishi shart emas hayotimda. Men bu savolni yopaman. Ajdodlarim o'rganida o'zimni hayotimda yopaman. Meditatsiya usuli bu, kontraktni bekor qilish. Chunki biz har birimiz shu vazifa bilan tug'ildik. O'zimizni karmichiski savolimizni yaratuvchi bilan kelishgan holatda men shuni yopishim kerak deb tug'ildik. Demak, javobgarligini olishimiz kerak o'zimiz tanlaganimiz uchun. Javobgarligini olamiz. Endi menga bu karmichiski savolni keragi yo'q. Meditatsiyani qilayotgan paytingizda yoki umuman o'sha kunni seminarini bir eshitsangiz tushuntirib o'tganman. Yaxshilab tushunib bajarib olasiz. Chunki bu berilgan mavzu xos berolmayman. Yoki boshqa misol. Menda shunaqa uchastnikim bo'ldi. Otasi onasi bilan yaxshi ko'rishib, sevishib turmush qurishgan, lekin butun umri davomida ota onani urmagan. Nasha ota hozir 60 nechidir yoshda, ona 60 nechidir yoshda. Haligacha o'zi ota xassaga suyanib qolgan, bir oyog'i cho'loq, hech bo'lmasa xassasi bo'lsa ham urar. Xassasi bilan qulab bo'lsa ham urar. Xuddi shunaqa. Nasha uni qandli diabeti bormidi, nima edirmidi, bitta oyog'i kesilgan ham otani. Qulab bo'lsa ham urar. Kalishini yechib bo'lsa ham o'tirib ekan. Ikki qizlarini hayotida ham xuddi shunday. Erlari quv bo'lsa ham uradi. Chunki bularda karmatsiya vaziyatida. Ular tug'ilgandan beri otasi shunaqa. Qizlarni ham eri xuddi shunaqa, qizlar ham xuddi shunaqa hayot kechirishadi. Nima bu? Karma. Ya'ni bu avlodda erkaklar tan olinmagan, erkaklar bilan munosabat mavzusi ishlanmagan. To urmagunigacha tushunilmaydi. Urib tashlamaguncha tushunilmaydi. Qarashingiz mumkinmi, men hayotimda bormi yoki yo'qmi karmatsiya vaziyat deyishingiz mumkinda. Hayotingizga qarab ko'ringda, ko'proq aksent nimaga ketyapti? Eringiz bilan ko'p urushasizmi, pulsizlikmi,
farzandingiz bilan murosaga kela olmaysizmi? Hayotingizda nima ko'proq? Demak, siz armiysiz, savolingiz shu. Yoshingiz 50 ga bordi-yu, haliyam yech olmayapsiz. Nima bitta savol? Demak, bu sizning karmatsiya savolingiz. Hech bo'lmaganda hozirgi oldingi hayotdan keyin savolingiz. Shu 50 yoshingizgacha yech olmagansiz, haliyam yech olmayapsiz. Demak, bu sizning karmatsiya savolingiz. Yoqsangiz yoqdingiz, yoqmasangiz keyin yoqasiz. Hech narsa, katta millat savoli. Masalan, butun millatda bor, o'zbek millatida og'iz yutib bitta gapni ayta olmaydi. Butun o'zbek millatda bor. Erkin gapira olmaslik. Butun o'zbek millatining karmatskiy savoli bu. Nimaga ruslar erkin gapiradi? O'zbeklarda unaqa emas. Yuz xotir. Yuz xotir bizda ko'p. Qatti bo'lsa, O'zbekistonda Rossiyada yashaydigan o'zbek ham gapirolmaydi. O'sha shunday. Xuddi shunaqa karmatskiy anaqamiz, millatni karmatskiy ko'p bunaqa narsalarimiz. Yuz xotir, o'zini sevib olmaslik, bizga kuchli. Berolmaslik kuchli. Karma deganda faqat yomon narsalar emas, yaxshi narsalar ham kiradi. Masalan, o'zbeklarni yaxshi karmasi mehmondo'stlik. Odamgarchilik. Eshigingizdan birov kirdimi, bir piyola choy qo'yasiz. Yaxshi narsalar ham bor, lekin yaxshi narsalar bilan biz rivojlanmaymiz-da. Yomonlar bilan rivojlanamiz. Shuning uchun yomonlarni ustida ishlashimiz kerak. Shularni yakunlab olishimiz kerak. Shularni anglab olishimiz kerak. Demak, karma millatniki ham bo'ladi, har bir inson o'ziniki ham bo'ladi, tumanniki ham bo'ladi, avlod bitta avlodniki ham, ajdodniki ham bo'ladi, har xil bo'ladi. Butun olamniki ham bor. Biz hozir o'zimiz o'rganimizda ajdod o'rganimizda o'rganyapmiz. Bo'ladi yo'qsiz, millat urug'inida. Millat urug'inida ham karmani yo'q ko'rsiz, bo'ladi. Hoz ko'ramiz. Yoki yana shunday vaziyat bor-ku. Ona eri bilan ajrashgan, qiz eri bilan ajrashgan, navara eri bilan ajrashgan. Bu ham karmatskiy. Ketyaptimi davomli? Demak, bu ham karma. Yo, bu ota tomonidan olmayapti, yo ona tomonidan olmayapti. Ba'zilarda amalida bo'ladi, qiz farzand olib ketadi. Ba'zilarda xolasidan qiz farzand olib ketadi yoki o'g'il farzand olib ketadi. Bularniyam xuddi shunday. Ajralmaslik yo'lini bilmaydi. To'g'ri murosa qilib yashash yo'lini bilmaydi. Ajralib tugallayman deb o'ylaydi. O'zingizda topishga qiynalsangiz, savollaringiz, muammolaringiz, yo'qolmayotgan narsalaringiz nimaligini o'zingizda qiynalsangiz, xolangizga, opangizga, singlingizga borib ko'ring, ularni hayotida qilgan muammosi nima ekan. Bilingki, siz shuni ishlashingiz kerak. Qayerdadir o'zingizni to'xtab qolganingizni his qildingizmi? Nima ishlashni bilmayapsiz. Hayotingizga qanaq qilib qalb xotirjamligini olib kirishni bilmayapsiz. Qanaq qilsam xotirjam bo'laman, xotirjam yashayman deb yo'lini topishga qiynalyapsizmi?
borib ko'ring singlinizikiga yoki opangizikiga. Ularni muammosi demak sizdagi muammo bo'ladi. Siz shuni yechish orqali o'zingizga yechim topasiz. Oson shuna, pas-pas. Shau. anaqada ustanovkada olmani tagiga olma tushadi. Onasi ajrashgan bolasi ham ajrashadi, boshqa nima bo'ladi. Yaqinda nimada ko'ryapmanda Instagramda nimani Parizodani Instagramdagi sahifada ko'rib qoldimda rasmini. Nima raqqosa dizayn modeli qiz. Chiroyli kiyimdan olib chiqadida havas qilib qanima qaysi biridan tiktirsam ekan deb. Oxirgi stik ko'rib qoldim o'zini qizini raqsga tushayotganini. Masalan, qo'yganda etagidan ajoyib post yozgan. Qizim ham raqqosalikka qiziqib ketdi. Mana nimadir degan postda etagidan yozyapti. Raqqosani qizi raqqosa bo'ladi, o'rmon hokim bo'larmidi? Ya'ni aytayapti-da, qizimda o'ylamang, qanaqa qilib ham raqsga, ham o'qishga, ham bir nimaga vaqt ajratadi deb o'ylamang. Vaqt ajratadi, hammasini qiladi desa, tagidagi postda javob shu kommentariyda. Nima sizni qizingiz xotin bo'larmidi, raqqosa bo'ladi-da. Tayyor ustanovka. Mumkin emas, raqqosani qizi xotin bo'lish. Mumkin emas. Ajrashgan onani bolasi ham ajrashyapti mumkin emas. U ishlamasligi kerak, u o'zini ustida nazarni o'zgartirmaydi u. Ya'ni biz shunday qaraymiz. Yopishdan qo'rqish juda ham kuchli bo'ladi chunki jarayon katta ketish kerakda. Men o'zim kamitski savollarimni 3 yildan beri shug'ullanaman. Zo'rku deydi. Yopish juda oson emas chunki bu meni pira-pirapimdan kelganda. O'shaning uchun. Nu tabiiy anaqa himoya kuchli ishlaydi. Chunki genetik darajada qolib ketgan savol. Genetik darajada yopish kerak. Chuqur ishlash kerak. Chuqur ishlashga chuqur toqat kerak. Xohish kerak. Bizo qolib ketishimiz tabiiy. Lekin buni ustida bitta o'tirib boshlasangiz, sirasi bir oyga qolmay yopsa ham bo'ladi. Nima bo'lsa buni keyingi usulda yopish kerak. Ya'ni korreksiya qilishdi keyingi usulda. Hozir biz aytdik. Xulosa qilish, ya'ni qabul qilish, meditatsiya va keyingisi anglash. Fobiya. Fobiya o'sha onasidan o'tgan,
Yo aralasha ko'rmaydi. Aralashish mumkin emas. Turmas qolmaydi, aytamiz boshqa. Ne, sizdan chi Lekin harakat qilib, harakat qilmayapman deb men paqa yopmoqchiman. Harakat qilib yo'lini bilmayapman. Fobiya bilan boshqacha ishlanadi. Boshqacha chuqurroq ishlanadi. Lekin yoqsa bo'ladi, yetsa bo'ladi. O'zlari kelishlari kerak. Fobiya bilan o'z-o'zi bilan yech. Fobiya ham karma bilan bog'liq mavzuda, lekin bu qo'rquv. Karma bilan bog'liq qo'rquvlar. Zo'r vaziyatga bog'liq qismini qarab chiqib bo'lsa, demak, anglab yopish uchun. Vaziyatga bog'liq deganim vaziyat mana eri bilan munosabat. Bu vaziyat. Kimda bor? Onasi ham suvdan qo'rqardi, bolasi ham suvdan qo'rqadi, fobiya. Fobiyani yo'li, yopish yo'li boshqacharoq bo'ladi, munosabatlarniki yo'li boshqacharoq. Fobiyadagida har doim manfaat yotadi. Har doim manfaat yotadi, o'sha manfaat. Любой кармандагида манфаат yotadi o'zi. Любой qo'rquvidagida ham manfaat yotadi. O'sha manfaatdan voz kechishing kerak inson. Na, o'sha manfaatdan narsa qilib o'tganing uchun hech kisi kelmaydi. Ularga shu hozir pullik. Qachon bessa, to'ysa, keyin Angli ravishda yopish qanday? Ya'ni meditatsiya ham shart emas, boshqasi hamda. Aytishingiz mumkin. Chunki biz istalgan savol, muammo, karmichiskiymi, nekarmichiskiymi, baribir hammasi biz o'zimiz uchun berilgan. Biz nimanidir anglashimiz, biz nimanidir tushunishimiz, xulosa qilishimiz va rivojimiz va borliqni rivoji uchun, ta'sirimiz uchun, muhimligi uchun berildi vaziyatda. Shu vaziyatda sizga berildi. Tezroq o'sishingiz uchun. Demak, siz aytasiz endi, men nimanidir tushunishim anglashim va o'zimni rivojimni tashkillashtirishim, komillikka yetuvchi yo'limni topib olishim, umuman komillikka yetishim uchun men endi ortiq bu vaziyat bilan qiynalishim shart emas. O'zingiz vaziyatingizni nomlab qo'yasiz. Men bu savolni oson, yengil, rivoj yo'li bilan, anglash yo'li bilan yechishni tanlayman. Faqat mana shuni ishlatsa ham bo'ladi karma savolida. Takrorlab yuraverasiz. Bu o meditativ usulidir. Bu angli usul. Tushuna oldingizmi? Yozib oldingizmi?
bilganimda mikrofon qo'shar ekanmanda. Mamma unga bo'lmas sizda. Ertangi darsda ahamiyat beramiz, sizga qarab unga o'tiramiz. Yo'q, unga kelmay, yo mikrofon qo'yamiz. Qaysini xohlasangiz shuni qilamiz. Har bir vaziyat bizni o'sishimiz, rivojimiz uchun berilar ekan-a. Demak, sizning hayotingizdagi karma savoli bormi? Karma emas, savol bormi? Bu sizni o'stiruvchi, rivojlantiruvchi va sizni komillikka olib boruvchi savol. Sizni tezroq hamma savollaringizni tugatishingizga bog'liq bo'lganligi uchun berildi. Demak, bu uchun siz aytasiz, men o'zimni rivojim uchun, o'zimni komillikka yetishim uchun ortiq bu savol bilan men qiynalishim shart emas. Men bu savolni oson, yengil tarzda anglash bilan yopmoqchiman. Oson, yengil anglash yo'lini tanladim. Bu savolni yechimi menga oson, oddiy yo'l bilan kelsin. Mana shu so'zlarni qo'l-qo'y takrorlab yursangiz bo'ladi. Yurishga chiqqan paytingizda ham buni aytsangiz bo'ladi. Yotishdan oldin o'zingizni savolingizni qo'yib, shuni takrorlab uxlasangiz, tushingizda bu savolga yechim keladi yoki yechilib ketadi. Bo'ladi, bo'ladi. Chunki istalgan vaziyat u karmami, karma emasmi? Baribir sizni o'zingiz rivojingiz uchun keldi. Siz shunchaki hozir yo'lini bilmayapsiz yechishni. Agar siz buni takrorlaversangiz, sizga yechim yo'llari kelishni boshlaydi. Yechilib qolishi ham mumkin, yechilib qolmasligi mumkin, lekin yechim yo'llari kelishni boshlaydi. Nima qilsangiz yechim yo'llari kelishni boshlaydi. Mana bu yo'l yechim yo'li deb ko'rsatilmaydi. Shunday yo'llar beriladiki, siz o'shalarni bajarsangiz obyektivni yechiladi. Qilib ketavering. Shu so'zlarni aytilgandan keyin sizga har xil yo'llar kelgandan keyin o'sha yo'llarni bajarib ketavering. Farqi yo'q. Buni kasallikda ham ishlatsangiz bo'ladi. Chunki kasallik ham bizni xulosa qilmagan savollarimizning natijasi. Siz buni qaytarishingiz bilan kasallik yechilib qolmaydi. Lekin siz yecha olishingiz uchun yo'llar ochilishni boshlaydi. Kimdir keladi, "U huzur tabib bor ekan" deydi. Borib ko'ringa. Kimdir aytadi, "Voy, Fransiyadan professor kelibdi, boringa." Umuman bilmagan yo'llaringiz chiqishni boshlaydi. Yechimlarni yo'llari ko'rinishni boshlaydi. Siz faqat mana shuni takrorlab yuring. Bizda mana bunaqa narsa bor-da, ko'pchilikka anglay desam, men angladim, erimi yurib ketishi men o'zim oynaga qaramay qo'yganman ekan, bo'ldi angladim deb-da ketdi. Yo'q, bundan emas. Siz angladingizmi? Demak, endi oynaga qarashni boshlashingiz kerak. O'zingizga qarashni boshlashingiz kerak. Ya'ni siz angladingizmi? Endi harakatni boshlashingiz kerak. Harakatsiz anglaganingiz foydasi yo'q. Nolga teng. Men angladim, bo'ldi deganingiz bilan o'tib ketib qolmaydi. Endi buni yechish uchun siz harakat qilishingiz kerak. Shunda endi oson, oson, oson hal bo'ladi. Thank you.
sessiyasini qancha vaqt o'tkazishingiz mumkin? Xalqqa bilan uchrashuv qachongacha? Oxirgacha o'tkazib yurish kerak. Karmani meditatsiyasini bitta savol bilan 11 marta bajaring. Ne, 14 marta bajaring. 14 marta. Bitta savol bilan 14 marta. Har kuni har kun savol qo'yib 14 marta qaming. Bitta savol bilan 14 marta. Masalan, menga yoshligimda bolamda san ammangga o'xshab o'xshaysan, ko'rinishing ammangga o'xshaysan. Bildiladi, hozir siz bilan anaqa qilganda qarab tursam, ammamni taqdirda yanarsa, menga tushganday bo'ladi. O'shanday tushib qolish mumkinmi man? Admin qilvaring, hech narsa qilmaydi. O'tib ketadi. Xohlang mamnaqasiga admin qiling, anglab, xohlang meditativni nima kontraktni bekor qilish praktikasi bilan admin qiling. Biza ko'p narsani niyosizni kirgizib olganmiz. Onsiz kirgizib olganmiz. Admin qilishingiz bilan hozir aytdik-ku, izmerenie o'zgargan. Kirgizishingiz bilan kiradi, chiqarishingiz bilan chiqadi. Savollar bormi bugungi temalar bo'yicha? Nima savollaringiz bor? Lichni savolim bor deyapsiz. Xohlamagan, qilolmagan emas, xohlamagan. Oningiz ham farzandlar bilan, kelinlar bilan, bolalar bilan xohlamagan. Sizda ham xuddi shu narsa ketyapti. Xohlanmayapti. Ular o'z-o'zidan yomon ko'rgandan chiqib ketayotgani yo'q. Siz prosta xohlamayapsiz. Siz xohlashingiz bilan yechiladi bu savol. Ammo sizlarning kelin qilolmayotgan, ular hammasi o'z ishlashi kerak. Singlariz haqiqatan o'zlari aloqada ishlashadi degan savol bo'yicha. Lekin rost kelin qilish olmayaptimi? Kelin qilish olmayaptimi? Demak, farzand hayotiga o'ta aralashib olishgan. O'ta aralashib olishgan. Bolalarni hayotiga o'ta aralashib olganligidan bola uchun bezib ketgandan qochib uylanib olgan. Kimdir aytdingizku, qochib uylanib ketdi. Shunaqa, o'ta aralashib ketgan. Yashagisi ham kelmayapti onasi bilan. Xohlagan non bermadi deb, keyin shunaqa. Vot, yashagisi ham kelmaydi u ona. Biladi, u ona hozir xotinini ham yeb qo'yadi.
qanaqa qilib olib borsam o'zini yaxshi ko'rgan odamini anaqa oldiga sportchini oldiga bo'lmaydi albatta o'zi ham maza qilib yashagisi keladi to'g'ri demak ona o'rganishi kerak sal pastga tushishni ularni ham ruh sifatida ko'rishni ularni ham qalb borligini ko'rishni ular istagan inson bilan yashash mumkinligini qabul qilishni o'rganishi kerak agar farzandlari u bilan yashashini xohlasa haddan ziyod aralashaversa albatta chiqib ketadi chunki u уже bola emas 5 yashar ona bilan davni o'zaro bo'lgan 8 yoshdan keyin bola 8 yoshda uziladi ona bilan a biz uni 16 yoshgacha boqib yuramiz maksimal 16 yoshda uziladi biz buni tan ololmaganimizda uylangandan keyin ham nuqtalab yuraveramiz qo'yib yuborish kerak erkinligiga qo'yib berish kerak rosa ona bilan yashashni xohlasa bizani onamda bitta dona kelin bor o'zi karmaemasmi qaysi sizdagimi kelin qilolmayotgan bo'lishi mumkin karma ham bo'lishi mumkin hamma narsa bo'lishi mumkin lekin anglasa to'xtaydiku karma bo'lsa ham anglasa to'xtaydi tushunsa nazar o'zgartirsa xarakterda ishlasa o'zgaradiku hamma narsa muomala qilsin borsin iltimos qilsin o'g'lim qaytinglar yonimga aralashmayman desin tushib ko'rsin pastga podarklar borsin yorilar erkalashni o'rgansin hamma tomonlama qilinishi kerak ham meditatsiya ham anglasinlar ham amalda so'zlar bilan bersinlar ham podarklar bersinlar sal pastga tushsinlar ularni ham ruh sifatida ko'rsinlar ana unda ketishi mumkin va bu davomli bo'lishi kerak xohlamaydi kelishi xohlamaydimi bo'ldi uni qo'yib yuborish kerak siz ularni o'rniga yechib yotmang baribir ishlamaydi endi uni xohlamaydi ham keyingi o'g'lini ham o'ylantirolmayapti да birinchi o'g'lini ikkinchisini ham o'ylantirolmayapti uylantirishni xohlayotgani yo'q chunki xohlamayapti keyin xohlamayapti hozir aralashmay demay agar ishlashni xohlasa aytib ko'rishingiz mumkin mana shunaqa mana shunaqa yo'llari bor avjalar eshitib ko'rasanmi aytib ko'rishingiz mumkin singlingizga aytib ko'rishingiz mumkin yo borib ko'r yo kanallarda avjalarni eshitib ko'rgin balki zora yechim kelib qolsa yechishni xohlagan odam birdaniga eshitadi yoki keladi siz faqat shuni bildirib qo'yish vazifangiz bo'ldi qolganiga tegmang siz misol uchun hozir aytmoqchi bo'lib turgandim bizada ham bitta kelin bor o'zi ikkita kelin katta kelin bu yoqda yashaydi kichkina kelin onam bilan yashaydida shuncha qattiq qo'l onam bo'lsa ham o'sha kelinga kelganda shunaqa shedring shunaqa shedring chunki xohlaydilar suproq vaqtilari o'zlari bilan birga turishini kichkina o'g'ilda birga turishini xohlaydilar ketib qolsalar yuragini bir kuchayi ketib qoladimi kelinda bundoq beriladi avaylab asrab shu xafa bo'lmasa onasinikiga ketib qolmasin chunki ketib qolsa nevara ham ketib qoladi shunaqa asrab hozir yomon muomala qilsalar kelin bitta gap qaytaradi kam haydavoradi keyin onamga gap qaytarding deb lucha onam gapirmaydi kosog'ini yuvmaydi demaydi yuvmadi ham demaydi uyini tozalamadi ham deb aytmaydi hech narsa demaydi ovqat qilmasa o'rniga ovqat qilib qo'yadilar shu ukam urushmasinda kuyov ketib qolmasin chunki o'zlari xohlaydilar shu kelin yonlariga turishini shu nevara yonlariga turishini ular ketib qolsa ma'lum bir muddat o'tgandan keyin ukam yaxshi ko'rib uylangan boradi oldiga birozdan keyin chunki onasidan ham ustini yaxshi ko'radi hammamiz bilamiz rashkimiz ham keladi qaysidir joyda kelinimiz joyi yomon emas boradi ukam oldiga
yur alohida yashayman, onam bilan qiynaladigan bo'lsang deydi. Kim qiynaladiki? Onam qiynaladi. Undan ko'ra hammaga qattiq qo'rqgan ona kelinga kelganda muloyim bo'ladi, chunki xohlaydilar shu narsani. Biz xohlasak yechamiz, xohlamasak yecholmaymiz. Yechishni xohlamasak, yechishni xohlamaydigan odamga tegmang. Qiynalasin odam. Savoli bormi yana? O'g'limni yuborib berayotgan daromadini joyida ishlatmaydi degan mana bu yerda qizg'anchiligim bor. Shunaqa yo'qsa. Boshqa joyga safar qilyapti. Nega o'g'lingiz mas'uliyatini o'ziga bermaysiz? O'zi boshqasidan o'zini qilmaydi. Necha yoshda o'g'lingiz? 24 yoshda. 24 yoshda yigit. Ota bolani programmasiga aralashmaydi. Ona o'zi ota bola erkakchasi. Qilishadi. O'zlari to'g'rimi shu erim bilan ikkalasi aniq qilib ikkalasi uylantirishi to'g'rimi? O'zlari siz aralashishingiz kerak emas. Ular yaxshi bo'lib ketishadi, siz yomon bo'lib qolasiz. Ota bola shu farzandni eringiz otasi dushmani emas. Mayli qaysidir joyda oriq berayotgandir, noto'g'ri ishlatayotgandir. Demak, o'g'lingiz vaqtida o'zini pulini o'zi eplashni o'rganish kerak. Hozir siz aralashsangiz o'g'lingiz baribir o'rgana olmaydi bu narsani. O'zi o'rgansa, o'zi qilsa bu narsani tezroq 25 yoshda hal qilib yopadi. Siz buni olib ketaversangiz, bolangiz 30 yoshda yopadi keyin misol. Yo'q, u men xohlagan narsani qilib keladi o'g'lim. Qisin. Masalan, erkinlikka qo'yib bering. Siz aralashmang. Erkinlikka qo'yib bering. Qil deng. O'zing yo'lini topsang, yigitsan ko. Sen erkaksan ko. Siz faqat dalda bering unga. Sen erkaksan, hamma narsani qila olasan. Yo'q, o'zini mana bu narsani dalaga o'tkaza olmaydi. Zarar qarshi chiqadi. Mana shuna qilmoqchiman. Yo'q, unaqa emas, unaqa deydi. Qarang. Dadalar necha yosh? 50 yil o'tib yashaydilar. Nima o'shangacha 20 yil yashasalar, 20 yil bolangiz papinni sinochka bo'lib yuradimi? Yo'q. Demak, hozir papinni sinochka emas, fikri bor. Prosta demak, siz qo'yib bersangiz, u o'zini fikrini otasiga chiqarishni bildirib o'rganadi. Agar siz aralashaversangiz, siz orqali qilaveradi hamma narsa. O'zi qilmaydi. O'zini rivojlantirish uchun harakat qilmaydi. O'zini fikrini erkin bildira olishni o'rgana olmaydi. Va 20 yil yuraveradi sizni orqangizdan. Yo'q, men uyda deyayotgan qilmagin demayman, lekin shu mana shu aytgan narsasida siz aytishingiz kerak. Siz aytishingiz kerak, sizlar ota bolasiz. O'zingizga kelishib olinglar. O'shanga men bitim ruxsat bermayman. Shu anaqa siz hal qilib bersangizda shuni. Yo'q, menga pulni bermasin. Yo'q, hal qilib bersangizda o'g'lingiz o'zi hal qilishini, siz hal qilishingiz kerak, eringiz o'zi hal qilishini, siz hal qilishingiz kerak. Ya'ni siz aytishingiz kerak eringizga. Dalasi o'g'lingiz pulga aralashmang. O'g'lingizga aytishingiz kerak. O'g'lim o'zing hal qil savolingni. Siz aytsangiz zaključение bo'lsin deya. Yo'q, pul bermasin demayman. Masalan, boshida ham aytdim-ku. O'g'lim qiynalib pul topyapti dedi, mehnatiga rahmim keladi. Boshqa o'g'lim mehnatga ishlaydi. Harakat qildingiz, rezultat bermadi. Tegmay. Aralashmang. O'g'limni ishlaganiga rahmim keladi. Qanday aralashmang? Uni tanlovchi. Uni vazifasichi. Uni vazifasi deb qabul qilaylik. Uni vazifasi shundan o'tish uchun kelgan-ku. Nimaga siz o'tib beryapsiz? Siz o'tib bersangiz qaytadan o'tadi baribir. U shundan o'tish uchun kelgan-ku. Ruh o'zini vazifasi bilan kelgan-ku. O'tsin. Men o'zgartira olmayman. Siz hech narsa qila olmaysiz. Siz qanchalik o'zingizni erkin, o'zingizga talabsiz qo'ysangiz,
bolangizni o'zini erkin his qilishga o'rganadi. Erkin his qila olgan paytda erkin gapira oladi. Siz o'zingiz orqali ichingiz mumkin. O'zingizni erkin yashashingizga qo'yib bering. Bolangizni erkin bo'lsin. Hozir siz o'zingizdan haddan ziyod talabchan ayolsiz. И bolangizdan yuz xotir o'tolmay o'tiribdi. Shunaqa-da. Sizni aksiyangizni ko'rsatmay kimnikini ko'rsatsin. Ha, nima deyapman? Sizni aksiyangiz, siz o'zingizni ustingizda ishlang, bolangizga ishlanadi. Savollar bor? Agar savollar yo'q bo'lsa, ertaga davom ettiramiz, demak. Chunki chiqib ketamiz. Ertaga ham xuddi shu vaqtda. Xuddi shu vaqt. Umrda. Salomat bo'linglar, rahmat sizlarga.